Ko'pchilik aytadi, qanaqa qilib tarbiyalash kerak bolamizni deydi. Eng zo'r tarbiya bu farzandiga o'rnak bo'lish. Bu sizlarga лайфхак. Agar siz g'irt yolg'onchisiz, ishxonangizga mana bormaganingizni sababida telefon qilsa, kasal bo'lib qoldim deb bolalaringizni oldida gapiryapsiz. Farzand qayerdan tarbiyalanadi? Farzand tarbiyalanishida asosiy narsa ota onasini qilayotgan ishi, gapirayotgan gapi, uni o'tkazib nasihat qilgani emas. Nasihat qilgani 5% deylik, 95% ota onani xatti harakati va hayotga bo'lgan munosabatidan kelib chiqadi tarbiya. Farzandingizni rostgo'y bo'lishini xohlayapsizmi? Siz rostgo'y bo'lsangiz, o'zingiz haqiqatdan o'zingizga ham xiyonat qilmagan holda rostgo'y bo'lsangiz. O'g'irlikni xohlamayapsizmi? Farzandingiz o'g'irlik qilishini, siz ham yolg'on ishlatib odamlardan o'g'irlik qilmasangiz. O'zi ertalabdan kechgacha telefondada, bolasi telefonda o'tirsa, "Nima telefonda o'tiribsan?" deb unga tazyiqlab o'tkazib, uni telefonini olib qo'yib nazorat qilish. O'zing o'tirma telefonda. Jismonan o'zing rivojlanmagansan, mesh qorin, qorning mana bundoq bo'lib yotdi, basharing mana bundoq bo'lib yotdida, farzandingga "San har kuni fizkultura qilishing kerak, san sport bilan shug'ullanishing kerak" deb majburlashing, bu to'g'rimi? O'zing qilmaganingdan keyin farzanding ham ertaga o'zini olib qochishni boshlaydi. O'shaning uchun hamma narsa bir biriga bog'liq. Eng zo'r tarbiya bu o'rnak bo'lish.